Assalamu alaykum muhtaram televizor ko'ruvchilar. Ko'rib atqaninglar Erkin Osiyo radiosi To'rt televiziyasining haftalik xabarlar programmasi. Mazkur programmamizda mush bir hafta jarayonida radiomizda berilgan Uyg'urlarga munosabatli bir qism muhim xabarlarni eslatib o'tamiz. Men Erkin. Men Gulchehra. Yeridan ayrilib qilib Urumchiga arzga mangan yakanlik 10 dehqon 10 mart yakan poyezd stansiyasida to'sab qilingan. Ma'lum bo'lishicha, bu dehqonlar ilgari yakan oylik arziyat ishxonasiga ko'p qitim arz qilgan bo'lsa-mu, gapini anglaydigan odam chiqmagan. Natijada ular Urumchiga berib arz qilish uchun yo'lga chiqqan. Ahvoldan xabar topgan hukumat doiralari soqchi va kadrlarni avatib, dehqonlarni poyezd stansiyasidan majburiy elib ketgan. 2010 yılı Beijing'de açılgan Şinjan xizmat yig'inidan keyin Xitoy şirkatlarining Uyg'ur elida yer egallash qadamini tezlatganligi xabar qilingan edi. Uyg'ur AIDS faoliyatchisining bildirishicha, Amerikada AIDS anadan tug'ilgan balaning saqaytilganligi AIDS bilan yuqumlangan Uyg'ur onalardimi umid tug'dirdi ekan. 4 mart Amerikaning Mississippi shtatidagi 2,5 yoshli bir qiz buvaqning tug'ilib 30 soat ichida AIDSga qarshi davolashni qabul qilganligi uchun badandagi AIDS virusi tamoman tozalanganligi xabar qilingan edi. Urumchidagi yorib zahar tashlatqizish markazidagi Ahmad Qurbonning bildirishiga qaraganda, AIDS yuqumdori Uyg'ur onalarmi uni yoshirib qolmay davolashni dadil qabul qilganda AIDSning onadan bolaga yuqish nisbatini tuvanlatgili bo'ladi ekan. Yaqinqi yillardan buyon Alqimi taraqqiyot nomida Uyg'ur elidagi ko'mirliklarning qarg'ulachi ichilishi muhitni bulg'ab Uyg'ur elida nafas yo'li kasalliklarini ko'paytirib o'tgan. Radiomiz ziyoratini qabul qilgan Uyg'urlarning bildirishicha, Xitoy shirkatlari G'ul jinoyatidagi pelichxonni o'tkazib olgandan buyon Olma Urik makoni deb atalgan ili yezilari vayron bo'lishga boshlagan. Yağmur yağışın köp bo'ladigan G'ul yezilarida bu yil qurg'oqchilik ko'rilgan. Ma'lum bo'lishicha, bu joylarda kanayallığı, silkesili qatorliq nafas yo'li kasalliklari ko'paygan. Uyg'ur dehqonlarning ish tepishda o'z yurtidimi chatga qilayotganligi ma'lum. Xabarlarga qaraganda, Atish shaharlik hukumat 2013-yili yo'tkab ishga o'rinlashtiradigan Uyg'ur emgakchi sonini 42 mingga yetkazishni plan qilgan. Atishdagi mazkur plandan xabardor hukumat xodimining bildirishicha, bularning bir qismi Xitoy o'lkalariga yo'tkildi ekan. Egalishimiz qaraganda, Xitoy tili bilmasmi, Xitoy o'lkalariga ishlashga avatilib Uyg'ur yoshlar atalmish til bilmaslik sababidan Atish tavasidagi qurilgan Xitoy zavodlarida ishga kira olmaydi ekan. İştiniz degan Xitoy haqida xabar bergan Xitoy Markaziy xalq radio stansiyasi o'g'liniz degan Patugul G'ulam haqida xabar berishni rad qilgan. Patugul G'ulamning o'g'li Imom Mehmet Ali 2009-yildagi 5-yil vaqasidan buyon izdireksiz g'oyib bo'lgan. O shuningdan keyin o'g'lini izlash yo'lida izdirob chekmoqda edi. Patugul G'ulam 26 fevral Xitoy Markaziy xalq radio stansiyasining bir yutgan ish haqidagi e'lonni anglagandan keyin darhol mazkur riyosatchiga telefon qilib, o'zining yurak parasini yo'qotib qo'yganligi va 4 yildan beri izlayotganligini ma'lum qilgan. Lekin yutib ketgan ishni izlagan bir Xitoy haqida dabdabali xabar ishlagan Xitoy Markaziy radio stansiyasi Patugul G'ulamning o'g'lini izlash jarayoni haqida xabar berishni rad qilgan. Ma'lum bo'lishicha, Gollandiyadagi Uyg'ur ona til kursida o'qiyotgan Uyg'ur bolalarning soni navbatda 20 ga yetgan. Kurs muallimi Abdurim apandining bildirishiga qaraganda, bolalarning qizg'inligi shunday yaxshi bo'lib, kursga ijobiy muomala qilayotgan ekan. Bu kurs Gollandiyadagi Yevropa Sharqi Turkiston ma'arif jamiyatining o'rinlashtirishi bilan ro'yobga chiqqan edi. Muhtaram televizor ko'ruvchilar, yuqorida Erkin Osiyo radiosi To'rt televiziyasining haftalik xabarlar programmasini ko'rdinglar. Kelar hafta ko'rishguncha omon bo'lg'aysizlar. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh.